بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Bugünkü dersimiz sin harfiga bağışlanadı. Ko'rib turganingizdek sin harfi. Sin harfiga bağışlanadı. Endi biz oddiygina qilib s deymiz buni. O'zimiz oddiy Sulaymon, Samo degandagi s hech qanaqa o'zbek tilidan boshqacha emas. S. Xo'p, ko'rinishi mana xuddi shunaqa. Boshdagi ko'rinishi ko'rib turganingizdek tishi bor. Undan keyin bu sal satrdan pastga tushadi. Manaqa ikkita tishi bor mana. Keyin pastga bundoq tushar ekan mana. Mana shu sin harfi bo'ldi. Xo'p, so'zni boshida, so'zni o'rtada kelishlari shakllari bor. Mana so'zni boshida ikki tarafdan so'z qo'shilganda bunday holatda va so'z oxirida va bunday ko'rinishda bo'lar ekan. Xo'p. Hozir. Misol uchun s ni tepasiga fathani qo'ysak, mana sa. Sa. T ga kasani qo'ysak, si. Si. Tepasiga zammani qo'ysak, su. Su. Bo'ldi shu sa, si, su bo'ldi. Hech qanaqa qiyinli joyi yo'q. Mana yozamiz. Mana s, a, sa bo'ldi. M ni qo'shib qo'yamiz mana. Sukun bilan. Sam, sam bo'lib qoldi. Tushundinglarmi? Yo'kida mana yozaman yana. Xo'p, m ni yozaman. Unga s ni qo'shyapman. Mana. Mu s mus bo'lib qoldi. Mus. Ko'rdinglar? Xo'p. Yana yozaman. Mana s dan boshlaymiz. S. N ni qo'shaman. Mana shunda mana n ni qo'shdim. Mana. Sa n san. Ya'ni gap davom ettirayotganligim uchun shunday holat turibdi. Mana san. Aytaylu keni qo'shib qo'ya qolaylik mayli mana mana san ki san ki bo'ldi san ki bu so'zlarni ma'nosi yo'q faqat mashq uchun yozyapman bu so'zlarni tushundinglar hop s mana s m samo mana shu so'zimiz sama bo'ldi sama bu cho'zilyapti Xo'p. Uni cho'zamiz mana. Suv. Nani qo'shib qo'yamiz mana. Sun bo'ldi. Sun. Agar mana vav bo'lmagan bo'lsa bitta, ya'ni qanaqa holatda? Mana bunday holatda bo'lsa mana. Suv bu sun bo'lib qoldi. Sun. Agar bunday holatda bo'lsa, bunda sun bo'ldi. Xo'p, misollarga o'tamiz. Mana s harfi kelyapti. Hop. Sa ka, sa ka bo'ldi. Agar k ni tagiga i ni qo'ysak, sa ki bo'ldi. Sochin kilo. Sa agar u ni qo'ysak, ku, sa ku bo'ldi. Hop, keyingisi. Si ni, sin. Sa ta yoki de sa ti kingisi sa birinchi bu harf o'qiymiz ki tepasiga o'tamiz to'g'rimi mana hop sa la sa la hop sa ba yoki de si bi yoki de su bu hop nima harakat qo'ysiz shuni o'qiyverasiz tushunarli sa b sabba bo'lib qoldi. Xo'p, keyingisi sa ya saya. Xo'p, yana mashq qilamiz so'zlarni. Ma sa masa. Sizlar men yozaman, sizlar o'qib ko'rasizlar. Ni sa to'ri. Ni sa ta su to'ri
Las, doğru. Bas, doğru. Yi, su, doğru. Ve, se, doğru. Anu, şimzanı, tılımızanı uçunu sal, çişten çıkarıp etedir diyen, ve. Ve se. Bu od dizi. Bu zese. Bu ve se. Bu zese. Kingse. Hoseme. Hoseme. Ne okuyalım? Okuyalım. Okuladık. Ri kes nu. Ri kes nu. Okuyayım bunu. Yasuna, Yasuna buldu. Doğru. Tasuna, doğru. Basma, doğru. Vasatun, doğru. Vasatun. Demek ahırdaki tamar butamız unni ifade ederdi. Vasatun. Cesedun, cesedun. Eğer buna kalkmasa, cesede. Eğer buna kalkmasa, cesedi. Eğer un uzun kalkmasa, cesedu. Eğer sükun kalkmasa, cesedde. Hop, asosan şu mana, bu sen kini joyu. Mana hozirni yozib biror mashq qilamiz. Bo'ldi shu bilan. Hop. Seni yozilishini mashq qilinglar. Demak, mana tepadan boshlanib, tish qilib, undan kimdir o'tib ketar ekan. Pastga, tepadan pastga, mana. Bundoq. Kimdir tepaga chiqar ekanlar. Mana. Mana. Keyin yana bundoq tushar ekanlar. Mana. Sal ketib qoldi hozir. Hozir, hozir, hozir buni sal bundoq yopishtiribroq olib kelish kerak. Mana. Keyin yana tepaga ko'tarib, keyin yana bundoq olib tushar ekan. Xullas, rassomchilik bo'lib ketdi. Mana shunday holatda mana. Mana bundoq, bundoq, bundoq. Tushundinglar, bosh ko'rinish mana shu. O'rtada so'zdagi qo'shilib qolganda ikki tarafidan qo'l chiqib, ikki taraf ulanadi, xullas. Ana zli oldin safar o'tganmiz, mana z harfi faqat bu yoqqa qo'llanadi, lekin bu yoqqa qo'llanmas edi. Misol uchun muz bo'lsa mana bunaqa holatda bo'lardi. Yo tarafga ulanmaydi. Keyin keladigan so'z ulanmasdan yoziladi, mana bunaqa o'rtada jo bo'lishi kerak edi. Hop. Lekin sin harfida bu yoqqa ham bu yoqqa ham ulanadi. Misol uchun m, mana s, mana m. Bu yoqqa ham ulanyapti, bu yoqqa ham ulanyapti. Shuni e'tiborga olib qo'yasizlar. Misol uchun m qilib turib, mana bundoq tugamas ekan hech qachon. Nimaga desa, bundan keyin bir narsa talab qilyapti, ya'ni bir narsani qo'shish kerak bu yerga. Tushundinglarmi? Agar tugatadigan bo'lsanglar harfni oxiri s bilan, unda bundoq tugadigan holatda qo'yib qo'yishinglar kerak. Mana bu man tugadim degani. Mana sinni oxirgi ko'rinishi shunaqa bo'lar ekan, tugaganligi ifodalar ekan. Misol uchun rost bo'ladigan bo'lsa mana r o mana s bunaqa bo'lsa xato bo'lib qolar ekan. Nima qilish kerak desa, tugatmoqchi bo'lsa bunda pastga tushirib qo'yish kerak degani mana rost bo'lib. Xo'p. Mashq qilinglar, bir ikkita so'zlarni yozib beraman. Mana m s ni yozinglar mana. Mas mana. S dan boshlaydi mana. S mana L mana L'ni cho'zyapmiz va M mana Salam bo'lib qoldi. Salam. Mana. Salam. Salam bo'lib qoldi. Tushundinglar? Hop. Kalam ham yozib beraman. Kalomi bu arabcha so'zlar endi bu yog'i mana. Mana.
kalam mana kalam shu so'zdan mashhurlikda yozishi. Hop, yana qanaqa so'zda? Misol uchun D harfi mana. S Z mana. D S Z. Shuni yozinglar mana D S Z. Z harfi mana. Z S ni yozamiz. K ni yozamiz mana. V S K. V S K. Hop. T ni yozamiz. T S ni yozamiz. S L M ni tushirib yuboramiz. Taslim mana. Taslim. So'zlarni mashq qilinglar, yozishi. Xudo xolisi yaxshi bo'ladi. Buni men yozmayapti. Bo'ldi, hozircha bugunga shu bo'ladi. Salomat bo'linglar.